Menga 10 million foyda berib keting bo'ldi. Bobar aka. Mard bo'lib oling, mard bo'lib sotaman. Bobar aka, bo'ldi. Yo'q, mana bo'ldi. Bir Yo'q. Aka chaqlatga chiqadi ekan. Shaqlat 10 million pul o'tib berdim. Dastlabki qilib beraman deyaptim. Nima qilib beraman deyapti, aytchi menga. Nechta mol bor chiroyga shunda hozir? 41 ta. 41 ta. Abrikol, Greenford hamma. Hammasi abrikol. Aka, 10 siz tushing, 10 siz siz chiqing 130 ga. Yo'q, O'z dastlabki qo'yadi. Nima deganim bilmay qoldim. Ha? Bo'ldi, o'z dastlabki. Bering, bering, Shiroyga bering. 1 milliard 30 ga. Bo'ldi. Yo'q, Yo'q, 20 kam. Bermasalar mayli. 500 ming, 100 mingdan ham tushmaydi. Yo'q, aka, Karim aka. E, bo'ldi, qilmang shu gapni, men dastlabki qilib olaman. Dastlabki qilib olaman, bo'ldi. 20 bo'ldi, tamom. Bo'l baraka. Baraka. Qanchaga bo'ldi общий? 1 milliard 20 millionga 41 ta buqa bor, buqani ham olib qo'y. Buqani ham olaman hozir. Aka, ovoz sotsangiz ham bir Nima? Ha, mana shu yerda 141 ta buqa sotildi. Ha, Abrikol, Greenford hammasi ketdi. Abrikollar o'zi 450 kilo, 400 kilolik buqalar. Mana hammasi bir joyiga bo'ldi. 1 milliard dedimi, 1 milliard dedimi, 1 dedi, 1 milliard shunaqaga. 1 milliard 20 million so'mga.